Bo'lyapsan. O'zbek ona maymun. Hop, ana odam. Qaygacha? Ha, qaygacha? Bo'ldi. Video qo'yapsan. Men voy ey. Yo'q. Posqaloq ko'chib ketar ekanda. Ha, bunga chiqishingga. Netiga chiqib olsang. Shunga o'ylaysan. Keyin arqon otaman sanga. Ag'ajon, sanga arqon otaman, keyin tortib olaman pastga. Yonida bor ekan o'zi arqon. Arqon bor ekan. Unda yondan otda, yondan, yondan. Bundoq bilan. Ha. Ha, shundoq qilib. Hatto shular yuribdi. Ey bola. Biz arabada aylanib kelmaysanmi? Ha? Biz arabada bir aylanib kelmaysanmi? Manga berchi. Yo'q. Kel shuni olib borib berib qo'ya qolaylik. Necha minut ushlab turasiz? Polsha pastiga yetib olamiz degan. Biz ungacha paromga yetib olamiz. O'ynadim. Hammasi mana shu yerda ko'rib turibsizlar, g'irt uyatsizlar. Hammasi uyatsizlar. Ko'rib tursiz bor, boshqa ham hech nimasi yo'q. Ya, ana. Mana. Ko'rib turibsizlar, yana yaqinlashtirilgan kadrda ham ko'rib turibsizlar. Shariatga to'g'ri kelmaydigan ishlar hammasi.